Assalomu alaykum aziz do'stlar, obunachilar. Men pekan yong'oqlarini terishni boshladik. Bemalol telefon qilinglar. Olmoqchi bo'lganlar mevasi. Pika yong'oq qoqib olinganda mana bunga o'xshaganlari bo'ladi. Ichi ochilgani bo'lsa, deb bodom shaklida ichi ochilgani bo'lsa agar, bu pishgan bo'ladi. Mana bu mana pishgan. Sirini aytib o'tib ketaman sizlarga. Mana bu pishgani bo'ladi. Mana bunaqa g'o'ragini mana bunday qilib majburlab archib olsangiz, mana oppoq turibdi ko'rgan bo'lsalaringiz, bu puch bo'ladi bu. Foydasi yo'q, shuning uchun bunday pikanni sotib olib o'tirmangizlar. Pikan mana bunaqa rang bo'lsa, mana ko'rib turibsizlar, mana to'q, mana. Mana shunaqa rangi bo'lish kerak. Amerikanski pikan. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat, mana qoqib yig'ishtirib boshladik. Mana daraxt ahvoli barglari bilan tushib keldi. Oldindan rahmat. Sog' bo'lasizlar. Salomat bo'lasizlar.